Assalomu alaykum. UzAvto Motors'ga olib-sotarlik bilan shug'ullanish uchun yashirincha imtiyoz berilgani tasdiqlandi. UzAvto Motors har bir Malibu 2 ning ustiga 10 ming dollar mindirib pullayotganini rad etdi, lekin narxlar masalasida birorta ham fakt va raqamni ochiqlay olmadi. Savollarni esa yana odatdagidek javobsiz qoldirmoqda. Kompaniya bayonotidan ko'rinadiki, UzAvto Motors xorijdan olib kelayotgan avtomobillari uchun haqiqatan ham import boji to'lamayapti. Kompaniya kunuz saytida e'lon qilingan UzAvto Motors har bir Malibu 2 ning ustiga 10 ming dollar mindirib pullayaptimi sarlavhali maqolaga munosabat bildirdi. Munosabatda kompaniya Janubiy Koreyadan yiliga 2900 dona Malibu avtomobilini import qilishi aytilgan, lekin bu mashinalar qanchadan sotib olinayotgani ochiqlanmagan. Avvalroq Davletovuz Telegram kanali havola qilgan shartnoma ilovasida qariyb 63,5 million dollarlik bitim tuzilgani keltirib o'tilgandi. Demak, UzAvto Motors GM Korea Company'dan har bir avtomobilni 21891 dollardan xarid qiladimi? Bunga aniqlik kiritilmagan. Bundan tashqari, o'zini mahalliy avtogigant deb atagan kompaniya bayonotiga ko'ra, qimmatbaho avtomobillarni sotishdan olingan daromad arzonroq modellarni ishlab chiqarish xarajatlarini qisman qoplaydi va narxlar o'sishini ushlab turadi. Bu ma'lumot esa yillar davomida mahalliylashtirish bilan shug'ullanib kelgan ishlab chiqaruvchi tan narxni baribir pasaytira olmagani, bu boradagi topshiriqlarni bajara olmagani, eng arzoni 11200 dollardan sotilayotgan Cobalt va 11800 dollardan sotilayotgan Lacetti Gentra kabilar aslida bundan ham qimmatga tushayotgan bo'lishi mumkinligini anglatadi. Boz ustiga, UzAvto Motors avtomobillarining nafaqat narxi, balki assortimenti eskirgani, ishonchliligi, xavfsizligi va ekologik tozaligiga nisbatan ham iste'molchilarda e'tirozlar juda ko'p. Kompaniya shuningdek dunyoda o'z avtomobillarini 100% mahalliylashtirishni ta'minlagan birorta ham ishlab chiqaruvchi yo'qligini ta'kidlab o'tgan. O'zbekistonda hozirgi kunda ishlab chiqarilayotgan avtomobillarga kerak bo'ladigan ehtiyot qismlarining necha foizi mahalliylashtirilgan, qancha qismi import qilinadi? Bu bo'yicha ham hech qanday ma'lumot berilmagan. Kompaniya shuningdek Chevrolet brendining Koreya uchun mo'ljallangan saytida narxlar soliqlarsiz, sof shaklda ko'rsatilgani, buni ko'rgan muallif marketing hiylasiga duch kelganini iddao qilgan. Ta'kidlash kerak, saytdagi narxlar taxminiy xarakterga ega ekan yozilgan bo'lsa-da, soliqlarni o'z ichiga olmagan haqida birorta izoh ko'rsatilmagan. Bu esa o'z navbatida UzAvto Motorsning da'vosi ham tekshirilishi lozimligini ko'rsatadi. Ta'kidlash kerakki, UzAvto Motors Koreyadan Malibu import qilayotganida qo'shimcha qiymat solig'i va utilizatsiya yig'imi to'lashini bildirgan, biroq import bojiga to'xtalmagan. Bu mazkur monopol korxona yashirin hujjatlar orqali avtomobil importi bojidan ozod qilinganini tasdiqlasa kerak. Shu tariqa mahalliy avtogigantga berilgan eksklyuziv imtiyozlardan oddiy iste'molchilar mahrumligicha qolmoqda. Jahon bozorida qulayligi jihatdan Chevrolet Malibu bilan raqobat qila oladigan, narxi ham yaqin bo'lgan shu segmentdagi avtomashinalar ko'p, lekin ularni olib kirmoqchi bo'lganlar juda katta moddiy va byurokratik to'siqlarga duch keladi. Kun.uz muxbiri yuqoridagi masalalar bo'yicha bir necha kun avval UzAvto Motors matbuot xizmatiga qator savollar bilan murojaat qildi, biroq hozirga qadar javob berishgani yo'q.